Bilamasanlar, mahallamizda eshik sikkan rasmiy nima ekan u? O'lmas aka. Ya o'lik ketay, долбоёб. Shaning nima ekan? E? Nima degani u? E? Sen isming nima, Qoraboy? Aytyapsan, нормально gapir. Eshak sikkan aka, eshak sikkanman. Voy, долбоёб, пошел нахуй. A, sanikichi тёлка chi. Vau. Mubina. И Получай! Узбек похуй нахуй, на Чевроле Тахо Хуяров, пердё в багажнике гранатомет. Узбеки похуй нахуй, че берег захаваю. На Чевроле Тахо, ебашу нахуй. Dadoshim, nimaga mana hammaga rashk qilaverasiz? Axir baribir sizni sevaman-ku. Sizdan boshqasini ko'rmaydi ko'zim. O'chir нахуй! E, basharingga sikiysana. O'zingni пиздец manam deb o'ylaysan, a? Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Bechora akamiz endi tildan qolgan, ehson qilish kerak, yordam berish kerak. Bechora uysiz, o'g'li shoh yetim bilan qolib ketibdi. Saxovatli eshaklar bo'lsa, bu bechorani uyiga olib ketgan. Bilmayman endi, keyin olishda niyat qilyaptimi, yo'qmi? Ya ko'zingni sikiysani.